Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kanalimizni muntazam kuzatib boradigan aziz muxlislarimiz, kanalimizda mehmon bo'lsanglar, layk bosishni unutmanglar, podpisatsiya qilib qo'yinglar, obuna bo'lishni ham unutmanglar va podelitsiya qilishni ham unutmanglar, hurmatli obunachilar. Kanalimiz yana ham kengroq tarqalishi uchun. Hozir sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan gullarim bu mana Ficus Benjamina Kinki, ya'ni globus bo'lib o'sadigan, bo'yi unaqa baland bo'lib ketmaydi, lekin sharik bo'lib, o'zini har doim fasonlab boradigan gulimiz. Uni kesmasangiz ham yonidan shoxlar chiqib, o'zi chiroyli bo'lib o'sadi. Yana bir turi bor, aytganimizdek, Ficus Benjamina u katta bo'lib o'sib ketadi. Unga forma berib turmasangiz, u o'sib ketaveradi. Buninga forma berish shart emas, bu o'zi o'sib ketaveradi. Keyin mana bu mana asal tomchi gulimiz. Asal tomchi gulimizni ham ko'paytirish juda ham oson. Biz ko'paytirganimiz juda ham tez ildiz chiqardi. Nima deydi? U osilib o'sadi, juda ham chiroyli bo'lib gullaydi. Bizda juda ham ko'p gullagan. Hozir endi bu joyga kelganda 6 donadan ko'paytirib oldik. Hozir endi uning gullashiga hali erta, nimaki u kichkina. Keyin ko'rsatadigan gulimiz bu fuksiya. Fuksiya gulimiz. Bu o'zimizning qalamchalarimizdan, yangi qalamcha qilganlarimizdan, hurmatli obunachilar. Bu fuksiyamiz ham agarda prishivka qilib qo'yadigan bo'lsak, yonidan yana ham ko'proq shoxlar chiqadi. Bunga ham forma berib turish kerak. Agar prishivka qilmasak, mana shunday bo'lib o'sadi-da, keyin yana gullaydi bir ikkita i bo'ldi. Yana o'sib ketaveradi, sota bo'lib pishib ketadi. Tanasi pishadi buni ham. Yog'ochsimon bo'lib, shuning uchun bunga ham forma berib turish kerak bo'ladi. Keyingi gulimiz mana Genora, men yaxshi ko'raman. Baklari xuddi baxmalga o'xshab turadi. Juda ham chiroyli bo'ladi. Agar quyosh nuri tushsa, fioletviy rangda juda ham chiroyli bo'ladi. Unga ham har doim forma berib turish kerak. Forma bermasangiz, u ham bir dona bo'lib o'sib ketaveradi. Buni osilib o'sadigan qilib eksangiz ham bo'ladi. Etikka o'xshatadigan qilib har doim forma berib tursangiz, dumaloq fasonga bu ham kiradi. Endi bu gullaydi, sariq gullarda gullaydi, lekin unaqa hid shirin bo'lmaydi. Keyingi gulimiz bu Hedera gulimiz, ya'ni plyush deb qo'yadi. Bu ham osilib o'sadi. Osiltirib o'smayman desangiz, buni ham har doim kesib turishingiz kerak. Mana shunday dumaloq bo'lib o'sishi uchun. Yo'q, osilib o'tsin desangiz, unda uni tek qo'yib qo'yasiz va u osilib o'sadi, gashoyga yopib ketadi hatto. Keyingi gulimiz mana Chlorophytum guli. Chlorophytum buni ham yonidan shoxlari chiqadi va bollarini u osiltirib beradi. Gullaydi, oq mayda-mayda bo'lib. Juda ham yaxshi gul deyiladi. Bu gullarni har bir oilada bo'lish kerak, nimaiki juda ham yaxshi kislorod chiqaradi deydi. Endi gazlarni yutib kislorod chiqaruvchi eng yaxshi gul deb shuni aytishadi. Shuning uchun shundan bo'lgani ham yaxshi. Hozir endi bularimiz bizda mana kichkinagina paketchada, unaqa ko'rimli emas turibdi. Sizlar bilan biz hozir bularni chiroyli tuvaylarga ekilganidan keyin qanday bo'lishini ko'ramiz, hurmatli obunachilar. Ko'rib turibsizlar, mana Ginnora, Ficus, Hoya, ya'ni asal tomchi, Hedera, Chlorophytum i fuksiya gullari. Mana shu ko'rimsizgina gullarimiz mana paketlarda hozir turishib, to'la kichkinagina jajjigina bo'lishib. Endi biz bularni tuvaylarga olganimizdan keyin qanaqa holatda bo'ladi va qanaqa chiroyli bo'lib qoladi, hozir sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Mana bu bizni Ficus Kinki gulimiz. Ko'rib turibsizlar, tuvaylarga olganimizdan keyin u yana ham chiroyli bo'lib qoladi. Keyin mana bu fuksiya gulimiz. Mana fuksiya gulimiz, buni ham prishivka qilib nima qilsak, mana bunga o'xshab chiroyli bo'lib qoladi. Mana ko'rib turibsizlar. Endi mana Hoya asal tomchi gulimiz. Mana asal tomchi gulimiz. Ko'rib turibsizlar. Keyingi gulimiz endi hozir Hedera bo'lyapti. Mana Hedera gulimiz ham. Hozir yaxshiroq ko'rinish uchun mana Hedera gulimiz. Mana aytganimdek, agar qo'yib qo'ysangiz, mana bunday bo'lib, bu chiroyli bo'lib ketadi. I ampelni bo'lib o'sadi. Bu Ginnora gulimiz. Mana Ginnora gulimiz. I mana oxirgisi Chlorophytum gulimiz. Mana hurmatli obunachilar, ko'rib turgan bo'lsanglar, ular yana ham chiroyli bo'lib qoldi. Agarda tuvaylarga mana shunday qilib ekadigan bo'lsak gullarimizni, xuddi mana shu gullardan ko'chirilgan gullar. 2 hafta bo'ldi olganimizga tuvaylarga, i shunday chiroyli bo'lib ketdi, hurmatli obunachilar. Agar xohlasanglar, sizlar ham olib mana shunday qilib ekishinglar mumkin. Agarda yo'q, o'zingiz ekib bering qo'llaringiz bilan desanglar, uni ham ekib beramiz sizlarning xohishingizga qarab, hurmatli obunachilar. Mana shunday qilib chiroyli qilib 2 haftada mana shunday chiroyli bo'lib o'sadi ular. Ko'rganingizlardek, mana fuksiya gulni prishivka qilib qo'yganmiz va u yonlaridan shoxlarini chiqaryapti.
Mana, albatta sizlarga hozir endi siz o'zingiz birinchi kelib ko'rib, keyin endi zakaz berganingiz yaxshi, agar xohlasangiz. Nimagaki, men endi o'zim tanlab ekkanim sizga yoqmay qolishi mumkin. Shundan qo'rqaman. Shuning uchun hammani, hamma insonda o'zini didi bo'ladi. Qanaqa gulni yaxshi ko'rish va nima, misol uchun men eng yomon ko'rgan gulimni kimdir juda ham yaxshi ko'radi. Nimagaki, har bir gulni o'ziga yarasha nimasi bo'ladi. Shuning uchun hech qaysi gulni biz yomon deya olmaymiz, lekin hammani o'ziga yarasha didi bo'ladi. Shuning uchun bemalol kelinglar, hurmatli obunachilar, ko'ringlar. Xohlasanglar yoningizda sraz ekib beramiz. Xohlasanglar zakaz qilib tashab ketsanglar, ekib qo'yamiz. Keyin agarda vodiyda bo'lsanglar, yetkazib berishimiz oson bo'ladi. Agarda уже Samarqand, Toshkent, Qashqadaryo u yoqda bo'lsanglar, yetkazib berishimiz qiyinroq bo'lib qoladi. Perevol sovuqroq, shuning uchun yozda уже yetkazib berishimiz mumkin bo'ladi, hurmatli obunachilar. Bexavotir yetkazib bera olamiz shunda. Hozir endi perevol sovuq. Shuning uchun nima deydi? Gullarimiz muzlab qolishi mumkin bo'ladi. Shu hisobiga hozircha cho'chib turibmiz sizlarga chiqarib berishga, lekin xudo xohlasa bahordan chiqarib berishga nima qilamiz? Va'da beramiz, hurmatli obunachilar. Agar yaqinroqda bo'lsanglar, o'zingizlar kelib ketaveringlar, lekin Xivadan, Samarqand, Buxoro, hamma joylardan kelishdi, Tojikistondan o'tishdi, Qirg'izistondan o'tishdi. O'shlik nimalarimiz juda ham ko'p. Bizning muxlislarimiz o'shliklar, ular kelib, gullarimizni olib ko'rib ketishdi. Shuning uchun kimda xohish bo'lsa, bemalol kelib ko'rib ketishingiz mumkin bo'ladi. Gullarimizni hammasini, hurmatli obunachilar, hech kimda misol uchun nima deydi? Nima qilmaymiz, xafa qilib jo'natmaymiz, xudo xohlasa kelsanglar albatta xursand bo'lib ketasizlar, hurmatli obunachilar. Gullarimiz juda ham ko'p, ko'rib ketasizlar. Endi juda ham ko'p gullarimizni endi ko'paytiruvga qo'yamiz. Juda ham ko'pchilik so'raydi, shularni ham sotasizmi deb, bahordan sotuvga qo'yamiz, ko'paytirib yuborlik desek, shunga ozgina xafa bo'lganlar ham bo'ldi. Xudo xohlasa ko'p qilib olsak arzonroq bo'ladi-da. Agar kam gulimiz bo'lsa, u qimmatroq sotuvga kiradi. Agar ko'pgina qilsak, salgina arzonlatib sotishimiz mumkin. Shu maqsaddagina ko'paytirib olish niyatida bo'lamiz, hurmatli obunachilar. Shunga xafa bo'lmaysizlar. Juda ham ko'pchilik aytdi, siz gullarni sotmay qo'yar ekansiz. Buni nima qilamiz deb, shunga xafa bo'lmanglar, xudo xohlasa ko'paytirib olsak sotuvga qo'yamiz. Ko'pchilik nimalarimiz kelib ketishdi. Namangandan juda ham ko'pchilik keladi, Farg'ona, Qo'qondan juda ham ko'pchilik kelishdi, Marg'ilonliklar ham juda ham ko'pchilik kelishdi, Xivadan juda ham ko'pchilik kelishdi, Xorazmdan kelishdi, ko'pchiliklar kelishdi, Samarqanddan ham kelishdi, keyin Qashqadaryodan kelishdi. Rahmat sizlarga. Endi xudo xohlasa u yoqlarga ham borish niyatimiz bor. Endi ishlardan bo'shab olganimizdan keyin borishga harakat qilamiz, hurmatli obunachilar. Juda ham uzoq vaqt video chiqara olmay qoldik, nimagaki уже sezilib turgan bo'lsa kerak, ozgina mazamiz bo'lmadi, hurmatli obunachilar. Endi yana ham ko'proq videolar chiqarib berishga harakat qilamiz. Albatta sizlar xohlasanglar ko'proq video chiqarib beramiz. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Like postni ham unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.